рассрочка ga biron bir tovar olayotgan paytingizda nimalarga e'tibor qaratish kerak birinchi o'rinda albatta shartnoma bilan tanishib uni o'qib chiqing agar sayt orqali onlayn tarzda olayotgan bo'lsangiz ham sizga elektron shaklda shartnoma beriladi u bilan tanishib chiqing ikkinchi o'rinda agar siz oylik to'lovlarni o'z vaqtida bajarmagan yen taqdiringizda keyingi kunlar uchun qancha miqdorda sizga demak penya ya'ni foizlar yoki jarima qo'llanilishi to'g'risida bilib oling albatta shartnoma bo'yicha chunki hozirgi kunda juda judayam ko'p firmalar aynan vaqtida olmay qolgan taqdiringizda e, penya foizlarini juda katta miqdorda e, demak o'sha plastik kartangizdan yechib olishmoqda